2015 yılında işlep çıkarılırken Gentra avtomobili çıktı bana ikinci payı sesden. Gaz var mı ki? Propan, ya metan. Metan gazları var mı ki? 100 tali ya. Tak. Balonlar, kumprosol balonlar da zemalita. Tak. Aksoprint. Gazon bolik. Sidin hava girek var. Üçüncü paketinde gaz. Kansanirleri var. Sidin hava kızıydı. Rola mı kızıydı mı? Fakat sidin hava kızıydı yok. Sidin hava kızıydı fakat. Video registratorları var. Ustalik. Ve gazları. Ve geç kolotları var. 15 idi. 15 idi ha 15 ki 16 ekan da. 16. Tak, kaç yerda ki bu? 160. 160 mi yurdu? Kreskeleri? İkide eşikte var, kirele kapatta var. İkide eşikte, kirele kapatta var ha? Strachlı bulmayın. Strachlı bulmayın mı? Söyle bütün. Bütün. Çizilgen bu. Motor, kada oyları? Normal. Akşam mı? Karıcıtla yok mu? Yok. Narkın kaçı soruyapsın? 9300 soruyapsın. 9300 kem bu? Narkı kıldım ki kaçıya vermelisin? 8600 gibi. 8600 gibi verilmedi. Üstü de yapılaşılar. He. Variantıya böyle bir şey. Geliş abi. Geliş abi. Kaçı? Nakti. Nakti var enti. Var enti yok ha nakti. Banki. Çeriz bank buluşu mümkün. Mamla mersiz kimi? 88 249 0990 rakamdan telefon kılışsa. 8600'ye verilmedi. Şuna kadar telefon kılışsa. Koyan malumatla ol. Arkını geliştirip durup olsa böyledi. Gentra avtomobili olmoqchi bo'lgan akalarimizga 2014 yilda ishlab chiqarilgan Gentra avtomobili chiqdi. Birinchi pozitsiyasidan. Kimga qiziq bo'lsa. 2014 1 yevro avtomat 4-chi pokolenya metan gazlari bilan birga. Konditsionerlari bor. Tak, farlar unaqa laminat qilingan varianti. Balon holatlari. Yaxshi hol yangi. Tak, pult bor. Tak, Gentra 1 euro avtomat, kraskas top toza, bez DTP, yili 2014, probegi 168000 euro, gaz metan 4-chi paketini 90 talik, Magica 903 pulti bor ekan, chexol, VTD polik, registrator, hadovay qilingan 15000 euro, balon yangi, korobkaga yangi filtr. Sof savdo internet magazinidan juda ham ko'pchilik so'rar. Ichki kasalligiga qanaqa mahsulotingiz bor? Arqada yana bilasizlar, ulumdan boshqa har qanday kasalligiga davolab aytib ketilgan. Anaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlar bor. Jigardagi, buyrakdagi toshlarni eritib tashlaydi. Bu yosh bola siyib qo'yadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. Mana bu mahsulot juda ham yaxshi yordam beradi. Davleniyasi ko'tarilib, pasayib ketadigan yoki saqir diabeti bor akalarimiz, onaxonlarimizga mana bunaqa mahsulotlarimizni tavsiya qilamiz. Pasatiti borligi, gemoroyisi bor akalarimizga mana bu mahsulot zo'r yordam beradi. Ichadigan, chekadigan akalarimizga tashatiradigan nima bor tashlagan deyishadi. Sirop tabletkalari bor. Bir oy davomida effekt beradi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. Bizga aloqaga chiqinglar. Topib beramiz shu mahsulotni. Videoni pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqinglar. Yangi korobkaga yangi filtr qo'yilgan ekan. Ashi. Salon, xo'p, akvaprint bu kojadan tikilgan buyog'i. Polik, chexol, avtomat hamda pioner magnitofon qo'yilgan. Salonda video registratorlari bor. 90 tali metan. Aki kreskasi toza? Kreskasi toza. Narxini? Bular 9200 oxirgi taqilgan. Oxirgi taqilgan 9200. Variantga bo'lib berishga? Yo'q. Naqdga? Xo'p. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilsa. Nomerni ko'rsatdim. 97'li 745 50 51 rakamlar. Şu nomerlarga telefon qilsa, kelishtirib berishar. Gentra olmoqchi bo'lgan akalarimizga 2015 yılda ishlab chiqarilgan tayyor gazlari bilan Gentra avtomobili chiqdi. 4-chi pokolenya gazlari bor. Konditsioner ABS. Balonlari yangi. Olatı. Bakayım oyuna tanrofke.
tak chiroyli Akfa print. Bolik o'zini zavodga zidinasi tak nomniki nima qo'yilgan. Mexanika korobka. Tablolari o'zgartirilgan ekan. Saloq o'litlari yaxshi. Tayrof kelur qotdi chiroyli. Tamammiz. Tek bagaj holatlari. Mana. Zapaska balon. 15. Old orqasi butuma, kalinkalarda bor mana kiraska bugun joyi, mana birinchi tur. Hozirgina o'tib olamiz. Faqat kiraska sepilganmi? Yo'q, qilinganmi? Chizilgan makan bu. Kalinkaga bo'ladi o'zi. Plastiklar hammasida bo'ladi kalinkalarida. Kiraska faqat kalinkadami aka? Kalinka. Qancha yurd aka bu? 198. 198 ming yurgan. Narxini qancha aytyapsiz? 9.5 deyamiz, kelishtirib beramiz. 9.5 kami bor. Variantga bo'lib berishga? Variantga avtokreditga bor. Avtokreditga? Tak. Valiba mashina ishlari yo'qmi aka? Yo'q, yo'q. Ularni haydaydi. Ularni haydaydi. 9.5 dedingizmi? 9.5 kami. 9.5 kami bor. Kimga qiziq bo'lsa? Xo'p, nomerni olaylik. Aka nomeringizni aytib qo'ying. 91lik. 91lik. 964. 964. 86. 86. 01. 01. Aka, rahmat. Tur. Video davomida yaxshi kayfiyat akalar. Bugun bozor anchagina yaxshi. Odam ham ko'p. Mashinalar anchagina yaxshi sotilyapti. Помощь 2018 yılı ishlab chiqarilgan Sentra avtomobili mana. Sentraning chokka rangidan chiqdi. Kimga qiziq bo'lsa. 18 birinchi pozitsiya. Skapotlar qizib ketgan. Так, Grimax balonlar yangi ekan. Gazlari yo'q. Так, салон болотлар, уни чиройли акфа принтта, гово кожадан тикилган экан. Заводский сиденье, механика коробки. Так, полностью акфа принт, машина. Чиройли чыкты он акфа принтта. Тонировкаларда 4 та балон янги, оптра фара бу ерда. Бензинли юрган. Gaz yo'q aka umuman. Gaz yurmagan. 18 aka qancha yurdingiz? 96 ming yurgan. 2018-yil 96 ming yurgan. Kraskasi? Toza. Kraskasi toza. Motor haddoylar aka? Zo'r. Xarajatlar yo'q aka mashina? Yo'q. Qancha narx aka? 11 ming. 11 ming so'rayapsiz. Narx qildimi aka bozor? Yo'q, mana. Bermagansiz bo'lmadimi? 500 ga bermadim. 10500. Aha. Xo'p. Variantga bo'lib berishga naqd iloj bo'lsa. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 97lik. 97 749 5533. Mayli aka, rahmat. O'sha nomerlarga telefon qilsa, 10.5 ga berilmayapti. 11 ming so'ralyapti. 10.5 11 atrofi. Kraskalar toza. Sentra. Sentra avtomobil olmoqchi bo'lgan akalarimizga 2017 yilda ishlab chiqarilgan unaqa mokir asfalt Sentra avtomobili chiqdi. 3-chi pozitsiya avtomatida. Так, motor holatlari, uni metan gazlari bor ekan. Так, konditsioner ABS bor. 1.5 motor gaz bilan birga. Balonlari yaxshi, yangi balonda. Uzbarsmi? Так, салон холодлар Акфа Принт. Заводский сиденье. Полик. Так, амнака дефлектор, амнака сот. Блахромна кылинген. Яхши. Узын аудио системас. Старт-стоп кылинген машин. Автомат. Зор. Газ турт. Видеорегистратор. Люклары. Салонларга мехр берилген. Багаж холодлары.
Ana zapas kelmalo. Yollar. Yaş. On yedi taka kaçı yurdu? 119.000 yurgen. 119.000 yurgen. Kreskası? 4. pakeliğine gazı var, kreskası top tozu. Kreskası tozu. Motor kadoylara gel? Çotki. Çotki. Çıkana kışı yok. Harajatla yok. Yok. Harajat umuma yok. Tayyor moşuna. Kaçı yurgen narka ki bunu? Narka 12.000 yok. Kamı var. 12.000 kamı var. Huzur da vermek azim buldun mu? 11.5 gibi vermedi de. 11.5 gibi vermedi. Variant gibi böyle bir işe kanak olur. Yok, variant değil. Fakat nakit yok. Nakit, doğrusu. Hop. Telefon numaranız bu ne? 99'lı 807-64-64. Hop. Şu numaralar ya. Telefon kılışsa bana. 11.5 gibi verilmedi. Şuna kadar telefon kılışsa. Telistere bir işe adı. 17 avtomat. Centra. 2019 yıl oktyabr oyida ishlab chiqarilgan Sentra avtomobili. Sentra olmoqchi bo'lganlarga. Birinchi pozitsiyasidan ya ikkinchi pozitsiya ekan. Ikkinchi pozitsiya 4-chi paketini. Gazlari bor, 1.5. Balonlari. Balonlar yaxshi, yangi holatda turibdi hali. Pult bor. Lacetti 2-chi pozitsiya 19 oktyabr. 91.300 yurgan. Tak, salon holatlari aniq yaxshi. Bo'lik, mexanika korobka. Tak, o'zimda audio sistemasi bor, video registrator, yonoyda tonirovka. Mexanika olmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, yaxshi variant mana. Bagaj holatlari. Oktyabrga 91.000 yurdingiz, ha? 91.300. 92 yurgan uchun. 92 ham deng. Kreskalari toza. Toza. Motor xadoylari xarajatli yo'q mashinami? Xarajat yo'q. Xarajatlar yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 12.200 so'rayapsiz. 12.200 so'rayapsiz. Qanchaga bermadingiz? 11.5 ga bermadim. 11.5 ga berilmadi. Sizda gaplashlarda o'zingizdan. 11.5 dan o'tsa barakami? Variantga bo'lib berishga? Ya, naht gerek. Naht gerek ya? Maşine egasini o'zidan kimga qiziqsa 11.5 ga berilmadi, shunga qarab telefon qilishsa 99 088 54 61. Bir qo'l o'zim minganman. Yo'q, yablar. 11.5 tepasida gaplashiladi. Gentro olmoqchi bo'lgan akalarimizga 2019-2020 yilda ishlab chiqarilgan Zavodskiy gaz bir gibo. Zentra avtomobili chiqdi mana Zavodskiy gazlari bilan. Kreskasi toza. Kreskasi toza, balonlari yangi. Toshontalik balon mashinada. Bagaj holatlari mana. Ha, kelinglar aziz mehmonlar, mana bugun Gentra, ha, assalomu alaykum. Hurmatli pasportchilar. Mana menda bugun ha Zavodskiy gaz so'raganlarga Zavodskiy gazligi bilan, tayyor gazligi bilan bor. Mana salonlariga e'tibor beramiz. Salonlariga Malibu rul, chexollar, poliklar qimmat, yaxshi pult, signalizatsiya Malibu pultlar qo'yilgan, akvaprintlar, hammasi mashina ideal yurishi. Haddavoy motor chotki yurishi. Chiqadi shu. Ha, yo'q, ishi yo'q. Akfa print, to'liq yaxshi polik. Tak, mexanika korobka, tablolar chiroq o'zgartirilgan. Ha, mashinamizda pitnosi ham yo'q, даже kalinkasida ham yo'q. Kalinkasi. Pitnosi ham yo'q. Toza. Любой ustiga bezaklar chiqamiz, ko'rsatib oladi. Aha. Ha. Yurgani qancha buni? Ha, yurgani 105.000 yurgan. 105.000 yurgan. Buni 11.8 ga beramiz. 11.8 ga naqdga beramiz. Variantga bo'lib berishga qanaqa bo'lar endi? Yo'q, variantga yo'q. Faqat naqdga. Ha, faqat naqdga.
11800. Mənim nömrəm. Mənim nömrəmiz 98 128 57 97. Marat akanı özü. İndi 21 soraganlığı bolsa? 21 mokisiyam var. Mana xuddi shunaqa zavodskoy gazimiz var. 20-21 kraskamız toza. Probegimiz 70 min yürgen. 70 min yürgen. Radnoy kraskaları. Zavod gaz bu. Zavod gaz. Zavodskoy çıktı. Motorlarını görüşelim mümkün. 90 talik zavod gazdan 90 talik 100 talik bo'lmaydi. Zavodskoy gaz faqat 90 talik bo'ladi. 100 talik bo'lsa uje u qo'yilgan bo'ladi. Qo'yilgan bo'ladi. Bu ham toza. Buni toza, buni narxi bo'ladigani 12300 ga beramiz. 12300 ga bo'ladi. 21 toza kirasiz. Toza. Zavod salonni o'ring. Salon. Salonlarni oling. 70 ming yurgan. Tak, Alfa brendlar, xromlar, xrom qilingan. Mexanika varianti. Mexanika varianti mana daje kaltlarimizga e'tibor beringlar do'stlar. Hali emas, ishlatilmagan kaltlar. Ishlatilmagan. Mana rullarimizni ko'ringlar mana. Yengilib turibdi. Probeklarimiz ham halol. Probek halol 70 ming. Mana buni zo'r qilib ko'rsatilgan. Alfa brend. Tayyorlovchi. 12300 dedingizmi? 12300 ga ber, 12000 so'rayapti. Endi 12300 ga beramiz buni. Zavod gaz buni. Zavod gaz. Orqalar toza. Ha, orqalarini mana hozir men sizlarga ochib ko'rsataman aziz o'rtoqlar. Mana. Yangidek turibdi. Biroq yeri qirilmagan. Toza. Ha, mashina ideal. Xo'p. Xullas halol insonlar, mazza qilib minadi mana hozir. Rossiyada ishlayotganlar bor. Halol mehnat bilan mashina olaman deganlar bor-da. Mana shularga tavsiya etamiz. Zavodskoy gaz bilan mexanika. Adashmaydi. Adashmaydi. Любой ustiga agar ishonmasa bez zaklatsiz olib chiqib ko'rsatib oladi. Любой ustiga. Yo'q. Qo'yni to'q bo'lsin deyman-da. To'q bo'l. Kelaversin. Kelaversin bemalol. Marat akamizdan. Bugungi faqat ikkita. 90lik 372 1111 raqamlarga telefon qilsa, yozuvchi Mamunga 98 128 57 97 raqamiga mashinamga telefon qilsa, Marat akam o'zi ko'taradi. Qolganini kelishtirib berishadi mana kimga yoqsa uniqi chiroyli navoratlari bilan birga. Mashina zo'rqasi deymalari. Chepolda qo'yilgan poliklar qimmat poliklar. Hammasi ideal. Aloqaga chiqishsa Marat akamiz kelishtirib beradi. 2021 yilda ishlab chiqarilgan Sentra avtomobili. Olmoqchi bo'lganlar bo'lsa kraskalar top-toza. 2021 20 ming yurganmidi? 20 ming yurgan mokrasi. Tak, motor holatlari mana. Benzindan gazlar yo'q. Konditsioner ABS Sport 5. Xo'p, balon holatlari yaxshi, yangi balon qo'yilgan. Salon holatlari. Tak, to'liq yetdi polik, sidena abagrev, sidenalar qiziydi. Tak, o'zining audio sistemasi. Chiroyli Alfa brendda video registratorlari bor. Ha, reklama. Zapaska bo'lur, mana bagaj holatlari. İkimi 20 bırakı 20 mi yürüyen ha? Kreskeler top tozda. Top tozda. Narkı kaç yazı oraya? 15 mi yürüyen. Narkı? 15 mi. Kamu var ha burada? Kamu var. Narkı kıldım bakı bozuyor kaç yazı? Bir var. Yeni kildi. Variant ki bölü bir şey anakı bula. Çeriz bank kadar anzıydı. Çeriz bank. Boş iki? Boş iki. Ben soplatır olmamız. Daha banka soplut soyuzmuş ne kadar? 20. Telefon numaraları zaten bunu. 97'lik 333 38.03 97'lik 33 333 333 38.03 38.03 03 ha? Hop. Şu nomerlarga telefon qilsak, toza avtomat kelishtirib beraman arqani. Jentlar qatorida odam ko'p. Siz ham qilishga qiynalyapmiz.